Izzer kanalida ko'rib turganimdan xursandman. Hammani do'stlar, salom alaykum. Do'stlar, bugungi videomiz yana o'sha Car Dealer Simulator o'yini va mani почти что 7 bo'ldim. Eslatib bo'lsa mana tepada qaranglar. 7 bo'lishim uchun 6 ochko yetmayapti. Mana shu mashinani sotsak, hozir ochkolarimiz teng bo'ladi jak. Sotuvga qo'yamiz. Do'stlar, yana bitta xabarim bor, yangiligim bor. Albatta kim biz bilan bo'lsa, albatta do'stlar eshitib o'tasiz degan umiddaman. Bu o'yin misol oxirgi bo'lishi mumkin, chunki nimaga mana 7-uruyin bo'ldim, lekin bozorni ochib qaraydigan bo'lsak, mana primerni mana qaranglar, eng qimmat mashina mana shu 40 ming turibdi. Largo Vehicles, boshqa Garmonia mashinasi bizda xuddi shu mashina turibdi. Просто bizniki sal eskiroq va probeg ko'proq edi. Bu просто probeg kamligi uchun va yili yengiroqligi uchun qimmat turibdi. Bundan qimmat mashina yo'q. O'yin yetib keldimi yo bilmayman, nima qilishim kerak. Короче, shunaqa narsa hozir oson bo'ladi bu mashinani. Lekin eng qimmat shu bo'ladi mana mashina eng qimmat shu bo'lib qoladi, to'g'ri mana. Xuddi shunaqasi bir 16 ming. Narxini qaranglar. Yili просто eski, probegi ko'proq. Va sotuvga qo'ymadik hali. Bizniki ham 20 necha ming atrofida edi, bo'lish kerak. Короче, красный bu. Гармония. Короче, 24 ming ekanda. Biz где-то bir 25 mingga qo'yamiz. Va 25 mingdan boshlaydi. Ana mana qilib 24 ming sotamiz. Короче, xo'p, aytmoqchi bo'lganim, 7 bo'lsa, balki nimadirlar o'zgarib, bizga ko'zimizga yana o'sha platformada boshqa mashina ko'riladigan bo'lsa, men davom ettiraman. Agar ko'rinmasa, 7 bo'ldik, mana bu 7 da bilasizlar, ko'p narsa ochiladi. Hozir mana bunaqa ko'rinishni o'zgartirish mumkin bo'ladi. Yana nimadirlar qo'shiladi. Hozir ko'rib o'tamiz. Emas, bu shundoq o'zgartirsa bo'ladi. Nima edi bu? Обновление mana. Ko'rishinglar mumkin, hozir hammasi ikkinchi uruvi ham ochilibdi. Bu 6 da ochilish kerak edi. Bu 6 da ochilar ekan. Mayli, buni qilamiz. Nima qo'shildi shunda? Уровень репутации не менее 6 bo'lishi kerak, ofis не менее 2. Новое помещение, kamera kraski, namit сотрудник, который... do'stlar, mana do'stlar, endi biz odam yo'llasak bo'lar ekan, ya'ni ishchi olsak bo'ladi o'zimizga. Klientga mana qaranglar, сотрудник kiramiz, bittasini tanlaymiz. Mana misol uchun yozib qo'ygan. Ko'rishinglar mumkin-da mana. Припаркует машину сотрудников, заместить с ним выбрать диалог, bo'ldi. Biz unga kirib bunga kirib biz baribir u bilan ishtirkanmiz. O'zi tushunmas ekan baribir. Mashina qo'yar ekanmiz, qat o'zgardi, hozir ichkari taraf o'zgardi. Mana qo'shildi. Mashinani qo'yamiz, kraska joy qo'shildi. Bitta bashta o'zi ham kraska qotdi, shundoq ham bilmadim. Nima yana alohida kraska alohida chiqazib qo'ydi. Xo'p, bratva. Nech bo'lganim esimdan chiqib ketib qoldi yana bari. 20 ming dotdimi? 24 ming brat. 22 ming. Shu pas ko'rib yordi, lekin mana buni solmasa boshqasi oladi, to'g'rimi? Sabr qilish kerak bo'ldi xolos. Xo'p, bu narsani o'zgartirdik. Bu bo'ldi. Qolganlari esa 3-uruyin mana. Ko'rdinglar, qolganlariga mana 7-uruyin kerak. Bunga 7, bugun 8 kerak ekan. Bu 4 bo'lishi 9 kerak ekan. Bu ham menimcha 7 kerak. Bu ham 7 kerak do'stlar. O'shaning 7 ga harakat qildim. Hozir 7 ga ham bo'lamiz, sotsak, reputatsiya beradi va do'stlar, 7 ham bo'ldik. Mana ko'zingiz 54 ming pulimiz bor. 69 ta reputatsiya berdi va bizga qanaqadir missiya обновить ofis, endi ofis o'zi aytayapti. Ofisni обновить qilyapti. 3 ga, короче, 35 ming, короче, ketdi 35 ming. Shunday takka nima qo'shildi? Qaranglar, remont qiladigan mashina qo'shilibdi. Eski zapchastlarni olib kelsak, o'sha mashina bizni zapchastimizni foizini ko'paytirib beradi. Bilasizlar, biz sotib olgandim men просто zapchastlarni. Nima qo'shildi? Большой офис, парковка с бетонным покрытием, платформа для автомобилей, расширенный склад, ремонт машины. Bula, ko'zim oldi o'zgarib ketib qoldi. Короче, ichkariga olib kirib qo'ysak ham bo'lar ekan Mahmudga. Nima ekan bu Jo'shqon? Prostga o'tgan ekan. Mana bilan betonlab beribdi. Va qolgani o'sha короче, qolgani endi alohida qilinadi. Va biz ishchi olishimiz mumkin. Qani ofisdan mana ekan. Короче, nima, men bu ham 7 midi yo bu 8 ekan. Buchi. Bu ham 7 ekan, lekin 40 ming pul kerak ekan bunga. Ofis neminat 3, уровень репутации neminat 7 bo'lish kerak. Дополнительное рабочее место qo'shilar ekan. Намет сотрудника, который будет обслуживать автомобиль за вас. Buni обновить qilsak, shotga ishchi olib kelib qo'ysa bo'ladi va u полный mashina o'zi yuvadi. Xo'p, bu narsalarni ko'rib chiqdik. Hozir yana berdi ofisda.
ofisni 3 qilganimizdan keyin nima berdi bizga yana? Sklad katta, platforma для презентации автомобилей. Barqaror remontniy mashina. Короче, biz remont mashinamiz qo'shildi. Endi 10 bo'lyapti bizga. 19,000 pulimiz bor. Qatta qo'shilibdi, ichkaridami ekan? Ha, ichkarida zo'r bo'libdi remonti. Xo'p, yotoqxonamiz zo'r bo'libdi. Remont mashina qatta ekan bu? Shvanna, короче, remont mashina qatta ekan. Kraska ichkaridami ekan? Alohida joy ochib berarmikan? Ko'rgan bo'lsangiz, videoda turibdi katta apparatura. Qani o'sha apparatura tushunmadim. Ha, mana bu yoqdami ekan? Mana bu yoqda ekan do'stlar. Bu territoriya bitmoqchi bizniki. Mana olib kelib qo'yamiz. Skladdan sklad tushundim. Olib kelib qo'yamiz. Misol uchun men 11%, yo'q, men 10%. Xo'p. Xo'p, nima qilaman endi? Mana qara do'stlar, qo'yilar ekan. Va mana bitta knopkani bosishimiz kerak ekan do'stlar. Tushundim. Qo'yilar ekan va knopkani o'zida, apparatni o'zida bosishimiz kerak ekan. Va qani knopkani bossak, qancha vaqt ketar ekan bunga? Ko'p narsani tiqib yubordim lekin 6 minut ekan. Qani ko'ramiz 6 minut ichida qanchalik zo'r qilib berar ekan. Esimda qolmadi to'g'risi, lekin juda ayniqsa ahvoli. Chunki bular sotiladigan narsalar edi, musorga toradigan narsalar edi. Va men yana bitta qiziq bo'layotgan narsa do'stlar, bozor o'zgardimi? Yangicha mashinalar qo'shilgandir balkim, yo'q qimmatroq mashinalar qo'shilgandir. Qani o'shani bitta qiziq qilib ko'rish. Yo'q do'stlar, menimcha videoning oxirgi videomi deyman-da. O'sha mashinalar, o'sha narxlar va biz bilmadim to'g'risi. Do'stlar, bilmadim to'g'risi nima qilishni ham. Mayli, bu videoda endi hozir mashina olib sotamiz, lekin oxirgi video bo'lishi mumkin, chunki men o'sishni ko'rmayman, menga motivatsiya nol. O'sha bu yo'g'ga qiziqishim qolmayapti bu o'yinga deydi. Mana bir xil mashinalar, faqat narxi boshqa. O'sha mana mashina yo'q, qimmatroq mashina ham yo'qda. Misol uchun bitta men 50 ming deb otib, menmi bor endi to'g'ri. Men 50 ming deb otib va nima qilish. Voy, bilib ketgan ekan bunaqasi. O'sha asbob ketdi bunda. Bu tugadi mana shu degan qizig'i. Tepaga chiqamiz. 2 million вообще musor. U ne stoyt вообще? Mayli, 4 ming bo'lar, 5 ming bo'lar, lekin bilmadim, enji deylar mana shu ayniqsa. Bizga mana shu garmoniya kerak. Garmon eng zo'r ketgan, garmon eng ko'p foyda olib kelgan mashinadan biri. Rabochiga mashina ko'rish kerak. Qanaqa ekan sosterasi musor ekan va ishchi olish qobiliyati сотрудник. Kiramiz, kim olamiz? Mana надежный и стабильный, Джонни qaraydi. Выполняет работу без сокращения. Может работать медленно, но всегда сдаёт результат. Do'stlar, men tushundim. Narxi nimaga qimmat? Bular tezroq ishlashi mumkin. Mana misol uchun быстрый сосредоточенный опытный. Mana bu tezroq, shuning uchun $20 soatiga olar ekan. Buchi, Bartik, все еще учится. Bu shogird ekan. Karan, ведёт дело в разумный темп, редко ошибается. Тоже университет, на который можно Pol suverenitet spravlять любую задачу, если нужно. Eng qimmat shu ekan, mashina olaman olsam kerak. Buni joyimiz yo'q, chunki esida bo'lsa yana obnovit qilishimiz kerak, joy qo'shilish uchun. Pol qayerda ekan? Qayerga kelib joylashdi pol? Pol bu tarafda yo'q, bu tarafda. Iye, bular qayerda joylashdi u? Endi keladimi yoki? Yo, men do'kon ochiq. Mashin pol. Tavba, tushunmadim men to'g'risi. Qattiq do'stlar, mashinadan borib olib kelaman. Men tushunmay qoldim lekin to'g'risi polga. Voy, buni benzin tugabdi. Menimcha do'stlar, hozir kechasi bo'lib qoldi. Kechasi emas, endi 6 bo'ldi. Markim ertaga kelar boram. Men shu narxga olamiz, tortishib o'tirgim kelmayapti. Yana o'sha standartniy, moyka, poyka, shmoyka, kuzov, shmuzov, qaror hammasi o'sha masha men aytaman, qiziqishim qolmadi. To'g'ri, zo'r o'yin, detalizirованный, lekin просто qiziqishim qolmadi. Chunki o'sha bir xil mashinalar, o'sha ko'zlar, o'sha odamlar va biz hozir buni bilaman olib qo'shishdan chiqibdi. Nima qilaman? Buni moyka qilamiz va har doimgidek o'sha proseduralar. Do'stlar, bitta narsani ko'rsataman, mashina nimagadir tez moyka bo'lib ketib qoldi. Mashina moyka qilding deb o'yladi. Bo'ldi menga hozir. Penka emas, voz qilyapti hozir. Yoki ishchimi qilib tashladim yoki. Tushunmayapman, qani qayerda bo'ladi ish? Yo bitta uxlab turadi, to'xta, bitta uxlab turadi, balkim keyingi kundan qo'shilar u odam. Yo'q hech kim. Bitta oshxona, adashib qoldim. Bitta uxlayman, balkim keyingi kundan qo'shilar u odam. O'shanga men hozir hayronman to'g'risi. Ertangi kuni boshlandi, balkim ertalabdan kelib olgandir. Mashina shu yerda, aytmoqchi, ani ham qolib, remont nima bo'pti ekan remont?
6 soat emasmidi ish qilib? Yo'q, 2 yo'q, minut ekan. O'yin bizni bo'ladi 10 soat uxlab turdi deb o'yladi, lekin mana bu narsa hali ham bizni 2 minutdan shu o'tdi. Lekin vosk mana vosk deyapti do'stlar, mana vosk tanlayapti. Mana vosk tanlayapti mana. Vosk endi hisoblayapti. Boshdan zo'r qilib mo'yka qilib tashlaymiz hozir do'stlar. Mo'yka qilmadik nimaga? Men tushunmay qoldim shunga men. Boshi tayyor voskga o'tdi. Menga ting qilib boy chiqib ketdi-yu, yana bo'lib tugadi mashina. Hech nima boshqa narsa qilmadik. Narxi oshdi deyapti. Endi biz o'sha apparaturlarimizni bir ishga solaylik. Hozir o'sha apparaturalar pashti ishdi normalniy, men bilan bilmadim endi. Ko'zni yumorsam bo'ladi. Va 59.000 bo'lsa qiynalyapti ham. Voy, bile sakrab ketdi. Va 40 Oy, bular sal qoldi, ushab qolganim bular. Sal qoldi, qizil ko'rib ketardi, dabdalamni chiqardi. Odam cho'ta men ishchini chiqish ko'rmayapman men. Yo nimadir nito qildimmi? Ma'micha bu ham hali bo'lmabdi. Men bitta shun nimada xato qildim bahoda bor. Men tanlash kerakmi yoki chaqirish kerakmi uni ishga yo men hayron qoldim shunga hozir. Рабочий место xo'p. Mana tiqib qo'yishim kerak ekan buni. Mana endi tiqdim, ishga tiqdim. Kuzovni masterskaya. Kuzovini qiladi masterskani. O'sha yoqqa tiqib qo'ydim. Chunki o'sha yerda bitta joy bo'sh joy bor. Hozir yana bitta mo'ykani yangilasak, mo'ykadan bitta joy ochiladi va o'sha yerda ishlaydigan ishchi bo'ladi. Kuzovni bu yerdami? Kuzov Mahmudda, Mahmudda kuzov. Bu yerdami yoki? Bu odamga ko'rinmaydimi yoki? O'zi qilib tashlaydim qanaqadir. Balki endi olib borsam chiqib kelar hozir. Chunki o'sha yerda ishimiz hozir keyingi ishimiz. To'g'rimi? Kuzovni to'g'ri, mashina kuzovni-ku. Mana chiqib keldi, bular. Ko'zimga ko'rmadim boya. Короче, шеф, браться за эту ржавую рухлядь. За работу, братанчик, что ты говоришь-то, брат-то? Короче, muşurni ham tozalaymizmi deyapti, da? Конечно, mana shu sotib olib 2 minut, короче, bo'ladi, nima bo'la bu? Da. Zo'r o'ylanibdi, lekin sal effekti adashibdi, razrabochkalari. EPS'ni ham tushirib yubordi, najin qizig'i bor. Men tayyor bo'libdi, ko'ramiz. Men 100% qilib bermagan deb o'ylayapman. Sakatda misol uchun 30% tovarni, misol uchun bir zapchastasi bir 50% qilib bergandir. Yo'q, bular hammasi 100% qilib beribdi. Qoyil. Короче, mana buni olamiz, ketdi, buni olamiz, bu ham ketdi. Yo, yana o'tib ketib qolgan hammasi. Qarang, bittalab. Buni bu bo'lmas ekan. Shuni yo'q, buni yana. Ya buni o'tkazib bo'lmas ekan, faqat shu ekan, короче. To'xta. Buni olamiz, ketdi. Va buni ham remont qilib tashlaymiz. Siz zo'r ekan, bor, yechib olar ekanman, mashina o'zi remont qilib berar ekan, yana magazin olib o'tirmiz ekan. Do'st, yanada o'yin osonlashib ketdi, bilmayman, bor. Borgan sari osonlashib ketyapti, lekin yangi mashina, sveji mashinalar qo'shilmayapti. Hozir kunni almashtirdik-ku, qani balki qanaqadir обновление bo'lgandir, nimadir bozorga yangiliklar qo'shilgan, kimdir объявление qo'ygandir. Qo'yilibdi, объявлениялар mana o'zgaribdi, garmoniyalar chiqibdi. Lekin bizga bittasi ham qiziq emas. Eng qimmat boy 40 mingmidi, o'sha ham yo'qib ketibdi. Kimdir olganda endi 24 mingga Largos tushibdi. Nima baloniga nima qilgan buni bilmayman. Bu ikki xil balon. Короче, bilmadim do'stlar. Cargo Vice degan, Cargo o'sha mashina, Cargo har doim ishlatayotgan. Yo'q, boshqacha mashina to'g'risi. Oynalisi chiqibdi do'stlar, mana chiqibdi oynalisi. Yo'q, lekin arzonda. Men lekin bitta shu mashina bilan agar shu mashina chiqargan bo'lsa, bitta shu mashina qo'shilgan bo'lsa, shu paytgacha bilmadim to'g'risi. Qo'yalari o'zimizga. Cargo'ni mana bunaqasi bor edi, to'g'ri, mana Cargo Vice, P4, bu P3 ekan nariga, oynali, bu P4. Xo'p. Men lekin mazza qilmadim, nima o'zgardi baribir. Narxi o'sha, balki bu mayli, bunisi bir 100 ming dollar tursin, desa, mayli, harakat qilsa bo'ladi. 23 mingda baribir o'sha mashina P3. Buldirdi, ishlatdik, qildik. Bir marta sotdik bo'lgan bo'lsa ham, bular mana qo'shibdi, Phantom. Yo'q, shunaqa mashina ham bormidi. Normal. Pulimiz yo'qligi endi bunga bular. Bir sotishimiz kerak. Rjavchinani qotgan ekan, bu ham bo'la qolmadi. Eng qimmatini oldim, eng zo'r shahardagi eng zo'r ishini oldim. Bu ham bilan mendan sekin, lekin men sekin qilganman. Men bu menga yoqmayapti to'g'risi. Men qilmaganim bo'lardim hozir. Shuni sotib yuborardim. Qanchaga narx oshar ekan, qanchaga oldik va qanchaga sotamiz. Bitta men buni ochaman, skanerni bitta uraman. Qaranglar. Mana уже 13 mingga chiqdi narxi. Yana bir narsani o'zgartirsak, yana nimadirlar o'zgaradi. Yo'q, bilet. To'xta. Ketdik. Moshi tappa tayyor, yana bir ikkita o'sha anaqa 'Nimadirlari qoluvdi, lekin ko'zi cho'tka bo'ldi, lekin qoyil, balli. 'Nimadirlari qoluvdi, lekin ko'zi cho'tka bo'ldi, lekin qoyil, balli. 'Nimadirlari qoluvdi, lekin ko'zi cho'tka bo'ldi, lekin qoyil, balli. 'Nimadirlari qoluvdi, lekin ko'zi cho'tka bo'ldi, lekin qoyil, balli. 'Nimadirlari qoluvdi, lekin ko'zi cho'tka bo'ldi, lekin qoyil, balli. 'Nimadirlari qoluvdi, lekin ko'zi cho'tka bo'ldi, lekin qoyil, balli. 'Nimadirlari qoluvdi, lekin ko'zi cho'tka bo'ldi, lekin qoyil, balli. 'Nimadirlari qoluvdi, lekin ko'zi cho'tka bo'ldi, lekin qoyil, balli. 'Nimadirlari qoluvdi, lekin ko'zi cho'tka bo'ldi, lekin qoyil, balli. 'Nimadirlari qoluvdi, lekin ko'zi cho'tka bo'ldi, lekin qoyil, balli. 'Nimadirlari qoluvdi, lekin ko'zi cho'tka bo'ldi, lekin qoyil, balli. '
mana bu tayyor turibdi lekin bor. Mana shu qo'ysa olaman deyapti bor. Bitta ichkariga olib kirib qo'ysa, qatdan olib kirar ekanmiz ichkariga? Bitta ichkariga olib kirib ko'raylik. Yondan kirishim mumkin emas, qatdan kirishim mumkin? Yani bilmadim, qarorchi bile вообще yoqmayapti bor. To'g'risi lekin rosa qiziqishim qolmadi o'yinga. Вообще yangicha mashina yo'q. Yangicha boshda bo'lishi mumkin-ku, no, bilib chiqdi-yu, mana bunaqa mashina chiqdi, как раз fondagi rasmdagi mashina chiqdi. No, endi puli o'sha. Wow emas. U pul bilan uzoqqa borib bo'lmaydi. Eng qiziq hozir yana bitta obnovlение qiladigan bo'lsak, yana qimmatlashadi hozir. O'sha joy kommentariyga yozinglar. Agar mash prosmotr aktiv yaxshi bo'ladigan bo'lsa, men davom ettiraman. Lekin asosiy shu maqsad qilmoqchi emasman, qarorchi. Davom ettirmoqchi emasman. Boshqa o'yinga o'tamiz. Boshqa o'yinda прохождение qilamiz. Buni qo'ydik va bozor nima beryapti? Bozordagi puliga manaqa yetmaydi. 5000. 5000 pulim bor atiga. Mana sotilib qolar, qani ko'ramiz. O, bana nihoyat klientchamiz keldi. Qani. O, nima degani bu? Sassa demoqchiman, nima demoqchi bu? Nima bu chaqirish? Ha, qo'lim mana bunaqa ekan. U odam bunday qotganga o'xshadi. Короче, 12000, bilat. Talashib o'tirgim kelmayapti, bor to'g'risi. Ha, o'sha baytar ekan, do'sti bu klient ekan. Uydan ichkaridan chiqib menga bu yoqqa keldi. 12000 dollardi. Yo'q, hozir 13000 deyman, baribir 14000 deyman, baribir 13000 deydi. Ya'ni nimadir 13000 tepasiga chiqmaydi, bilaman. Skriptda o'ynadik, do'sti, o'sha 1000tasini o'tdik. 1000 ta mashina sotdik o'sha. Bu narsani o'zgartirib bo'lmaydi. Kelaman degan, olaman degan 15000 ga olib ketadi, to'g'rimi, sirasi? Men bratan ham kirib chiqib ketdi. Menimcha olsa kerak mana shu bratan. Moshina ketdi, u yerni ketishini qaraydi. Oshni boradi. 15000 mi? 15000 men okey deb o'zing tiklab ol, mana biznes ochibsan. Abboza Motors bilan o'zing tiklab ol. Menimcha ishching ham bor ekan. Ishching ham pul bilan ketdik. Qani nima der ekan. Shuncha kutganimizga yarasha normal narsa desa, nechtasi отказ qildik? 11000 bilan 12000 da otdi bolalar bor. Bratan 14000 kam yo'q. 12000 yana bitta ko'tarmaysizmi? Men ham ko'tarmayman. Yo'q. Men ko'taraman, nafarat, men tushirmayman deydim. Men bratan ham kirib qopti. Endi bu ham so'rasa kerak. Qani, mana shu 12000 izlagan do'stlar bunaqa qilamiz. Chunki 11000 ga qanchalarga oldik? 15000 mana do'stlar. Vanihoyat shuncha sabr qilgan klientimiz keldi, o'zi ham bratan kepkada, shapkada, mana bunaqa kichkinagina jilti kiyapti. Qattiqroq olsangiz bo'lmaydi. Mana chiqsa 15000 ga olasizmi? 15000 ga oldi, ketdi. Do'stlar, menimcha video shu joyda tugataman. Albatta, kim qiziqsa, kim yoqayotgan bo'lsa, o'zim bilaman. Sraz prosmotr zo'r, laqlar zo'r bo'lib ketsa, o'zim sraz bilib olaman. Boz davom ettirishimiz kerak ekan. Izzat Games kanaliga albatta obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Bundan buyog'i ham boshqa o'yinlar chiqadi, boshqa o'yinda прохождение qilamiz. Boshqa simulyatordan прохождение qilamiz. Bu o'yinni men zo'r olib ketmoqchiman. Zo'r yoqayotdi menga bor. Men endi gullab yashnayotdik, lekin mana shunaqa yoq narsasi to'g'risi asabimga tegyapti. Bor bir xil mashina, hozir ochaman, yana nima mashina bor endi? Necha bo'ldi soat? 1 bo'lib soat. Ochaman mana yana qarab. Bir xil mashina, bitta men P3 qo'shilibdi, ham 14000. Ikkinchi bo'lak Drandulet mashina qo'shilgan, eskicha men mashina. Men bilmadim, bundan buyog'i bilmagan nima mashina qo'shiladi. Arzonda baribir, wow emas-da, buni bilan uzoqqa ketib bo'lmaydi. Men 13000 ga oldik. Maqsad qildik, bir 400 dollar, 500 dollar deylik. 15000 qo'yib sotdik. 2000 foyda, nima uzoqqa ketib bo'lmaydi bu bilan. Bo'pti, qani ko'ramiz. Hammaga rahmat. Bo'pti do'stlar.